Noshukur bo'lib ketyapsizmi? Men sizni hozir har bir kuningizga shukr qildiraman. Mana bu uyni ko'rdingiz-a? 2ga 2 bir xona. Bu uymi yoki hojatxonami? Bu uy. Bu yerda bitta xonada 2ga 2 xonada 7 kishi, bir ota-ona, 5 ta farzandi bilan. Bu dasturxoningizmi bu? Ha, siz dasturxoningizmi bu? Bu turmush o'rtog'ingiz-a? Sal ahvol zaifroq bo'lib qolganmi? Ha? Mana bu bosh miyadan yiqilib olgan shu. Bu opamizni turmush o'rtoqlarini katta bolasi deydi. Yani bularni kuni o'sha berilayotgan pensiya, shu pensiyani mana shu bolalarga yetkazadi. Mana 5 ta bolasi, 4 ta qiz, bitta o'g'il. Ha? Allohga shukr, shular uchun beribdi. Nima orzungiz bor? Orzum endi shu mana shu zamonani yashayin. Ben uy joyga butun muhtoj bo'lib o'tiribman. Erimni kallasiga plastik qo'ydirishim kerak. Doim sudraki berayapti. Mahallani umuman ko'rmaymiz, kelmaydi. Yig'lab telefon qilaman, sel bosdi uyimni. Mana kamera, payg'ambarimiz shafoatini ko'raman degan insonlarga murojaatingizni ayting. Sizlardan yordam so'rag'imni sababi mana shu ahvolga mana ko'rib turibsizlar. Shu ahvolga yashayapman. Hech kim bizlarga yordam bermaydi. Sizlarga chiqishga avvalambor sizlarni bezovta qilganim uchun ham huzur aytaman sizlarga. Bizlar mana shu uy joy bo'yicha xo'jayinimni kasalligi uchun shunday muhtoj oila bo'lib yashab o'tirib biz qiynalib, shu bolalarimni ham mana maktabga chiqayapti, ustiga topsam oyog'iga topolmayman. Sizlarni eshitib rosa xursand bo'ldim. Sizlarga xursand bo'lib Nasriddin akajonimga ming qulluq tashakkur. Shu bizlarni ahvolimizni sizlarga yetkazib, sizlarni mana shu yerga avvalambor sizlarni kelishlaringizga ming qulluq. Aziz vatandoshlar, mana ko'rib turibsizlar holatni. 1,5 yil davomida mana shu haqdor oilalar bilan shug'ullanayotgan bo'lsam, bunaqa ahvolda bitta xonada o'tirgan, mana dasturxon, qopdan qilingan dasturxon. Oxir marta qachon go'sht yedingiz? 1-2 yil bo'ldim, 3 yil bo'ldim. Yegonim deyarli hozir qimmatlashib qolgan, umuman yegonim ham yo'q. Nima orzularing bor? Uy olish, odam sog'liklari. Dadang sohib kechira olasan-a? Oyga, yaxshimisan? Dadangni yaxshi ko'rasanmi? Ha? Dadang sohib kechira olasanmi? Aziz vatandoshlar, bu yerda lakasasini tashlab, bular telefon nomeri ham yo'q, tashlaganimda hech kim kela olmaydi, chunki biz rosa qiynaldik kelgani. Mana kartalarni qo'yib qo'yamiz, qo'ldan kelgancha hamma kartalarga hissangizni qo'shasiz. Agar pulingiz bo'lmasa, videoni maksimal tarqating. Birinchi like bosasiz, kommentariyasiga saxovatpesha boy-boy yaqin qarindoshlaringiz saxovatpeshalarni belgilaysiz. Keyin videoni oxirigacha ko'ring doim. Siz kartalarga hammasiga pul tushira olmayapsizmi? Demak, 100 talik limit to'lgan bo'ladi. Kechasi 12dan keyin yana kartalar ham ishlaydi. Mana bugun videoni kechroq qo'yapmiz, chunki biz bu yerga yetib kelishga rosa qiynaldik. Kasallarni noto'g'ri tushib qolgan, u yoq bu yoq kelishimizga rosa qiynaldik. O'shaning uchun aziz vatandoshlar, maksimal videoni tarqating. Ahvolni ko'rib turibsiz, haqiqiy haqdor, haqiqiy haqdor. Ularni duosi ijobat, bolajonlarni qarang, ko'zlarini qarang. Kelinglar aziz vatandoshlar. Ertaga Xudo xolasa, yani bularga pullarni topshirib duosini olishni nasib qilsin. Qani boshladi. 3 4 5 mana. Go'shtlarni olib kelib bugun oshni qilib maza qilib yeb turing. Men ertaga kelaman sizga. Xudo xolasa mana shu yerga yaxshi insonlarimiz ko'p. 2 xonalimi, 3 xonali chiroyli qilib bitta vatan qilishga harakat qilamiz.